Usta, yo'lga chiqaveramiz bo'lmasa? Xudo xohlasa yo'lga chiqib ko'ramiz. Kuzatishda davom etinglar. Aha. Прямой o'sha xonadonga kirib, Aha. dravkalar ishlatib, videolarni chiroyli qilib Qo'yib beramiz. qo'yib beramiz. Ungacha bittadan like bosib, kuzatib tursalaring. Bitta aksiya qilib bermasangiz bo'lmaydi, usta. Bo'ldi, aksiya qilib beramiz. Bitta, bitta. Qanday aksiya? Qani, bismillahirrohmanirrohim. Yo'limiz bexatar. Usta, siz kattaroqsiz-da, bitta duo qilib bering. Qani, yo'llaring ochiq bo'lsin, bexatar, beshikast, yaxshi yetkazib kelaveringlar. Alloh. Allohu akbar. Duosini olib kelinglar. Qayerga ketyapsiz hozir, usta aka? Xudo xohlasa Qoratepa qishlog'imizga, yon Hali- qo'shnimizga. Yon qo'shni, jon qo'shni deydi-yu. Xohlasa ishonchda o'zimiz borib Aha. olib kelamiz. Xudo xohlasa. Tan joni sog' bo'lsin aka. Ketdik bo'lmasam, qani? Bozor kanali obunachilari, biz yetib keldik. O'zimizni qo'shni qishloq, Qoratepa qishlog'iga. Akamiz kecha zakaz buyurib ketganlar. Hozir akamizni fikrlarini ham bilamiz. Oldin undan oldin ishni qoyillataylik-da. O'sha mahsulotlarni chiqarib beraylik. A, usta aka? Albatta, hozir mana olib keldik klientimizga. Aha. Mana to'rt xil насадкалар bilan. To'rt xil насадкалар. Usta aka, To'rt xil ichkariga kiraveraylik, bitta ko'rsatishda boshlaymiz. Ichkariga bitta ko'rsatib beramiz. Mana keldik. Ketdik. O'zimizni qo'shni qishloq, dalalar. Mana mana g'o'zapoyalar ham bor ekan. Yangi g'o'zapoyalardan shekilli. Masofaga qiynalmas ekanmiz-da, ertalab ketaverar ekanmiz. Ustaga mashina yoniq ekan, o'chirib qo'yaymi? Xo'p. O'zi aka qurilish Kecha ko'rsatib yurgani kunida. Ustaga hormay. Salomat bo'ling. Charchamasdan olyapsizmi? Usta, charchamasdan. Salomat. Elektr ishlar bo'lib, barada ekansizda? Nima qilaylik? Ha. Ha, yaxshi. Xo'p, to'klarimiz yaxshimi aka xonadonda? Yaxshi, yaxshi. Akalar, eksklyuziv video bo'lyapti. Hech qanaqa bir tayyorlanmagan, mana. O'zlaring ko'rib turibsiz, hech qanaqa tayyorlov yo'q. Akamizni boricha fikrini eshitamiz hozir. Mahsulot haqidagi. Mana keltirib naveslar. Aka videoga olaveraymi ichkarini? Mollar keltiribdi. Xo'p. Va mana bu yerdan chiqayotgan narsalari bu yerga ketarganda, ha. Tayi g'ishlik. Taydan zak o'tmas ekanda mollarga, g'ishli ekan tay. Qadrli obunachilar, sementdan ko'ra g'ishli variant yaxshi. O'zimiz ham chorva bilan shug'ullanamiz, sementdan ko'ra tagiga zak. Ro'zg'orda mollari bo'lsa, ya'ni uzoqroq muddat turadigan mollar bo'lsa, g'ishli variant eng yaxshi, qulay variant. Atroflarini men hozir sovuq qishda ziyon qilmasmikin mollarga? Sovuq basmikin? Ha, ustaga? Sovuq basmikin mollarga? Yo'q, yo'q, yo'q. Salafan tashaladi. Yo'q, mana qishkisi bog'lada. Wow, ba, aytyapman, komfort ekan, ishlaring komfort. Bag'i, ba qishkisiga, o. Ba qishkisiga. Komfort. Ha. Ko'pchiliklar salafan tortib qo'yishyapti. Salom. Qadrli do'stlar, Yozyovon tumani Qoratepa qishlog'idamiz. O'zimizni yonimizdagi qishloqlardan. Xo'p, molxonani udari. Bu yerda qishki varianti, o'zi 3 dona mollar bor ekan, ona bor ekan shekilli. Bunisi o'sha yonida hali nima deydi, dam oladigan xonasi ekan mollarimiz. Dam. Hukimiz yaxshimi usta aka? Ishlatishni boshladik, qadrli do'stlar. Eksklyuziv video bo'ladi. To'kni usta ko'rsataymi? To'kimiz hozircha 200. 200, reji pastroq. 200. Endi nagruska bergan holatda nechi ko'rsatadi, bir qopar ko'rib o'tamiz. Bo'ldi. Usta boshlayverasiz. Setkalari ustaga yondan tusharganda. Kattasidan. Eng katta setkasini qo'ydik aka. Eng katta setkasini qo'ydik. Bismillahirrohmanirrohim. Chiqarishini qarang, do'stlar. Yo'q, mashalloh. Do'stlar, like tugmachasini bosib, kommentariyani yozib turinglar, xudo xolasa qiziq videolar sizlar uchun bo'ladi. Bu qanaqa setkasi aka? Bu qo'ybob mayin setka. Mayin setkasi. Nagusga berayotgan holatda tushib ketyapti. Asli bitta kuzatib, ha, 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 bo'ldi, bo'ldi, tushadi. Yuz qirqqa tushib ketyapti. 140 ga tushib ketyapti. Lekin 140 ga ham bemalol yaxshi ishlayapti. Ishlayapti. Faqat tepadan ko'pgina vaqt ozgina ostida asfaltni solsa bo'ladi. Ustaga men bitta savol. Mana shu bu mana uni kabelda hisobiga bo'lsa kerak deb o'ylayapman. Kabelimizdan Juda ham uzun ekanda bu qarang. Chiqargan mahsulotini. Chiqargan mahsulotini bitta ko'ringlar do'stlar. Ustaga bitta ko'rsatib qo'ying. Qo'lga olib. 142 ga ishladi. Men hozir 102 ga ko'rdim. Mayinligi. Maylligi juda zo'r. Xo'p, Juda. endi sal yirikroq varianti bu yoqda qolib ketdi. Tayda qolib ketdi, yirikroq variant. Yirikroq. Endi asl variantini ko'rsataman sizlarga. Mana qarang. Buni mushukini chiqarib mollar ham уже tushunib qoldi shekilli. Yemayapti, yaxshi yeb ichish bo'lmayapti. O'rinda bir xilgina aytishadi, to'kimiz yaxshi deydi-yu, lekin mana xalasoy holatda 2 turibdi. Bu qachon bilinadi? O't solib, nagruska berilgan holatda ashunda bilinadi. Qachonki nagruskada ham 200 dan tushib ketmayapti, unda xonadonda tok zo'r bo'ladi. Zo'r bo'ladi. Ha, agar nagruska berayotganda shu holatda bilinadi, tushib ketayotgan bo'lsa, masalan, o'sha nagruska berganda mana 150 ga 140 gacha bemalol tok tushib ketyapti. Endi o'shani hisobini olib, tepadan masalan ozroq solib ishlatilsa, hech qanaqa ziyoni bo'lmaydi. Birinchi o'rinda kabelimiz bizniki juda uzunroq. Juda ham uzun ekan. Juda uzun, hozir 20 metr chiqadi. 20 metr chiqadi. 20 metrcha chiqib qoladi. Mana shuni masalan, sal qalinroq qilib, alyumin kabel qilib, qalin qilib, o'shanda masalan, masalan 5 metr deylik, 5 metr iloji boricha 5 metr molxonalari ham mana yaqin ekan. Shunaqa qilib ishlatilsa, tem bo'lib bu alyumin motor, alyumin motorligini hisobiga o'shaning uchun past tokka bemalol hozir ishlayapti. Mis bo'lganda? Mis bo'lganda yo'q. O'chardi, kabelda shuni eritib yuborardi. Motorni o'ziga ham ziyon bo'ladi bu. Motorni o'ziga ham ziyon bo'ladi. To'g'ri, to'g'ri. Bo'ldi, bo'ldi. Qilib beramiz, xudo xolasa. Doyo bozori kanali obunachilari ikkinchi akalarimnikiga o'rnatib beryapmiz. Bittasini o'zinikiga, o'zini uyiga, xonadoniga o'rnatdik. Ikkinchisini o'sha yonidagi akalarga o'rnatib berdik. Ikkinchisini ham ishlatib beryapmiz. Qadrli do'stlar, kuzatib turinglar. Ishlatlarni qarang, ishlatlarni. Qalay ishlayapti aka? Mana uni qarang, mana uni qarang. Narakisini qo'yaylikchi? Setkani. Somon bormi aka, olib chiqing. Olib chiqing somonni. Va tomga bosib qo'yib somonni o'zi aka. Tushlarini ham qaranglar. Hop, malades. Hop, malades. Olib keling aka somonni. Do'stlar, eksklyuziv video, ya'ni hech qanaqa tayyorlanmagan video. Chiqarishlar, e'tibor bering. Chiqarishlar. Chiqarishlarni qarang. Ikki e'tibor berib turinglar. Bo'ladi ustaga, bo'ladi. Anonisidan bitta olib o'ting. Eskisida. Farqini qaranglar. Bu yerda u ancha farq bo'lib ketdi, usta. Ha? Mana uni qarang. Yo bismillah. Buni qarang, maydaligini, mayinligini. Fikr qanday? Ustaga fikringiz qanaqa? Ma'qulmi? Ma'qul. Akalar o'zlarimizni ko'rsatmanglar deydi. Ko'ngildagi narsa bo'lyaptimi? Ko'ngildagi chiqyaptimi? Bo'lyapti. Xo'p, nima bor yana? Nima chiqarib bersin? U chigitni chiqarib bering. Ha, chigit bo'luvdi. Ana chigitdan bitta chiqarib ko'rsataylik. Chigit yer. Xo'p, qop bormi aka? Qop bor. 50 kilolik bitta qop bering. Vaqt ko'raylikchi. Biz uchun ham eksklyuziv bo'lyapti. Bo'ladi. Aha. Bo'ldi. Ana, bu chigit aka. Bir vaqt qilmadingizmi hali? Yo'q, yo'q, yo'q. Birinchi marta chigit chiqarib ko'ryapmiz. Birinchi nima? Ana qo'zg'am bo'laveradi aka. Oh, mana buni qarang. Mana buni qarang. Donli mahsulotlar bo'lsa, maytdan otilarda, donli mahsulotlarga. Don chiqarmaymiz. Ustini bag'dan oq yog' chiqib qo'ymasin, yog' chiqib qolmasin. Ehtiyot bo'lib turasizlar. Qani hozir natijani birgalikda ko'ramiz. Nima ishlab chiqdiki bilmaymiz. Xudo biladi endi. Qadrli do'stlar. Qani? Va xudo biladi endi nima chiqdi. O'ta ko'ringki. Mana uni qarang. Qoraytirib Oho. yuboradi. Bu nima? I? Chunki shunaqa bo'ladi-da. Ne unaqa bo'ladi? Shulxaga o'xshaydi-da. Sho'rxa bo'lib qoldimi? Nima? Zo'r yem yem chiqdi. Bunaqa olasan-ku sen. Mana uni qaranglar. Mana mana chigitdi. Mana shunaqa bu atxuddan nomi nima endi buni? Kim bilyapti? Nomi sho'rxa deydimi buni? Hı? Buni Chiqarib uni. Ichida anaqa Eng katta setkami bu? Eng kattasi. Akalar, hozir mana ishlatib, ko'rsatib, hammalarini qilib berdik. Xo'p. Ustaga nima gap deysiz endi? Hozir mana sinovlardan o'tkazdik. Aha. Don, xullas, mana nima deydi, chigit. Chigit ham chiqarib Chigitni ham berdik. chiqarib ko'rsatib Aha. berdik. Akalarga somon, chigit hammasini chiqarib ko'rsatib berdik. Aha. Aha. Mana akamiz ko'ryapti. Aka, Aka nima deydi? Apparatimiz yaxshi chiqardimi? Yaxshi. ko'ngildimi? Turda qilib chiqarib berdik, a? Xo'p, olmoqchi bo'layotganlarga, buni misol uchun sinovimizdan yaxshi o'tmoqchi bo'lib, ya'ni o'ylayotganlarga nima fikr berasiz? Olishsinmi? Olasiz. Olishsin. Akalar bitta duo qilib beringlar.